bog'liq man axborot olib axborot tarqatishga so'zlashga erkin fikr berishga man haqliman haqliman uni hech kim chegaralashga yo'q sen kimsan deyishga uni haqqi yo'q u bir tergov jarayoni bo'lsa yo sud jarayoni bo'lsa to'g'ri mani haqqim yo'q lekin mana bunday jarayonga man haqqli egaman nima uchun soat 11 da ichki ishlar bostirib o'tirgan xo'randani ovqat deb o'tirgan xo'randani ushlab olib ketyapti biz 12 gacha restoranni biz yopamiz bular kim vakolat berdi 11 ga restoranni borib eshigini yopishga nima komendant soat bo'lyaptimi nima afg'oniston bostirib keldimi termizga nima snaryad uchib keldimi nima bo'ldi ko'rsatib bersin nima prezident qaror chiqardimikan komendant chas yoki favqulodda holat degan qog'ozni chiqarib bersin menga ichki ishlar ichki ishlar mana nima buyruqni bajaradigan organ hisoblanar ekan mana bu nimani hujjat nima hujjat ijrosini qani qo'lida hujjat hujjatsiz hech qayerga bularni kirishga haqqi yo'q faqat ko'chada ko'chada agar biron kishi jamoatchilik tartibini buzayotgan bo'lsa yoki ichib yo chakib yoki bir umuman nimaga to'g'ri kelmaydigan harakat qilayotgan bo'lsa u как положено haqqa ega uni ma'muriy qilishga birinchi tushuntirish ishlari olib boradi tushuntirish ishlari olib borma gap quloq solmasa agar fuqaro unda ham video qilinadi videoda agar tasdig'ini topsa haqiqatdan ham bo'ysunmasa yo biron nima qilmasa uni keyin ma'muriy qilishga ularni haqqiga ega